Assalomu alaykum ahli gruppa klass ishqibozlari. Dominator 260 kombayni yangi versiyasi chiqqan, usilini qilingan. Ko'pchilik biladi buni kombaynni. Birinchi chiqqanlarda muammolari hammasi 2026-yil muammolari hammasi yechilgan. Mana bu somon bo'lsa, mana patirasini ko'ramiz. Mana. Mana. Patirasi yo'q desa ham bo'ladi. Mana visi yengil bug'doylar uchgan prosta. Mana. Urishlari juda yaxshi. Mana yerda ishlov jarayoni ketyapti. Hali bug'doyimiz uncha pishmasligiga qaramasdan mana ichidagi hamma donlari sutib to'kib olgan. Mana. Ichida bironta don yo'q mana shuni. Klass 260. Hammaga tavsiya qilaman. Servis xizmatlari hammasi, garantiyasi hammasi joyida.